Demek biz metro Ligurski'de San Petersburg'tamız. Assalamu alaikum. Gitmandas'tan korktu kadir arkasında. Onu siz de bilmeyizler. Bunu Ruski patlişikler yan var ya. Bir aptavik numar adı. Magazin. Bunu magazin. Kişki ne gireydi ki? Suz nobatın diktirge bir amca. Rolex'te magazinde mi için suat yoktu? Kelada spakoyun bana bir yerden. Rakorayını aylantırdı. En kımatı bir de telefon buladı. Olmaz'a kuvarız lan. Aa, Rahman Taylar'da gidip Uzbekistan'ın burası. Kele bileti oğandan keyim, bepul, şunçaki, soğuk. Bela bu, bana lütçükle de bulam, ona hiç tutturayım. Sıla sarışta da bulmaydı ki, bu tırışta könüge 5 milyon topu. Şimdi bir de kantı topu. Metro Prospekt Prasişeyne'ye geldik, Jennifer Lopez'i. Sıra makol, töyler mübarek. Töyler mübarek. Kullar resimde sana okutu uğraş. Da. Ama kendin iyi dedi ki. Ofis kalıp işte akşamda. Bir top siliniz. Unikalle yengelik buldu siz için. Da. Masajını sevdim. Benim ne kadar doğru masajlar. Onlar hemmamız her zaman da terakendi saçalı yaptı. Yok, sen yedin daha kötü sevdim, koş alsın. Boladı mı brat? Ana gay. Mana wasen kul. Uzum çok. Bupta. Bayla. Hamaga assalomu alaykum. Sizlarga Rahmon Burustam. Demek biz metro Ligurski'de San Petersburg'tamız. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Rustam aka. Sağlar yaxshimi? Yaxshimiz. Bo'lyapti ishlaringiz? Yaxshi, Xudoga shukr. Ko'pdan beri mana kanalimda video chiqmadi. Shuni meni so'ramoqchi, shuncha yo'ldan keldim. Qayerdan YouTube yo'qolib qoldingiz? Instagramda ham yo'q, YouTube'da ham yo'q. Yangiliklar ko'p. Qanaqa? Xudo xolasa, Centerdan aviakassa ochdik. Ha, shu ham masala bo'ldi, Centerdan aviakassa bu stories qo'yib o'tib ketdingiz. Da, yuringlar ko'rsataman. Sizni qudalarga ham bir ko'rsating shuni. Center katta, Centerda qayerda bu? Ligurski metromoniki. Mana shu metrodan chiqqanda, bor yo'g'i 20 metr. Mana platforma, Center platforma bor. Shu platformani ichiga kiramiz, 2-chi etajda. Hozir hammasini ichkarida kirib bilamiz. Mana shu zo'r bo'lgandir-a. Xudo xolasa ko'rasizlar. Yana bir yangiliklarimizdan bittasi Ilhomni YouTube kanalini ochdik. Intervyuda ko'pchilik ko'rgan bu bola YouTube ga kirib kelsin debdi. Ustoz sababli endi YouTube da ustozim. Ustoz sababli mana YouTube ga ham kirib keldik. Sizlarning talablaringizga meni 11-chi poy qadamni YouTube ga qo'ydik. Da, Ilhom ham endi kak komandada birga bo'lib ishlayapmiz. Qisqa muddatda ichida, bir oyda ichida 360 ming podpishchilik YouTube kanalda. Demak, bu yaxshi rezultat. Krasavchik, gazini bo'lsang, ha, zo'r rezultat. Motivatsiya. Shuning uchun bir oy atsustit qildim, bu yerda stroyka, ofis qildik. Xullas, Ilhom YouTube kanali bilan o'zgina shug'ullandi bo'lish. Taksi shunaqa. Ha, endi YouTube bilan akamni o'zi ham ko'p, juda ko'p shug'ullandi. Juda ko'p ketmandasdan qoqdi kadr orqasida. Uni sizlar bilmaysizlar. Ketdik ichkariga. Ketdik, aka ko'rsatay qodalarga. Platforma targ'ib sentrga kirib kelyapmiz. Bu yerda 2-chi etajda joylashganmiz. Aha. Shu endi sabab kanikulga. Ha, endi shu sababchi bo'ldi. Endi bir hafta, 2 hafta dam olganingiz. Ha, bu yerga 2 hafta pastchi remont qildik. Ya'ni kanikul 2 hafta berdi. Ha? Rustam Rahmonov YouTube nabira. Rustam Rahmonov. Da, davay. Осло. А что за контент, брат? А, свою жизнь показываю. Люди продаём. А почему цена это? А? Бананы не продаём? Нет. Ананасы только. 600. О, тогда я с тобой сфотаюсь. Он же на 700 тысяч подписчиков, он фото на память. Давай. Вот будет пару миллионов, короче, я тоже буду. Да, вот заработаю миллион. Bunu Ruski patmişikler ya mı var ya kanka? Спасибо. Все доброго. Подпишитесь, комментарии, лайки. Uruslardan ham qodalar bor ekan. Mana qodalar uje. Gap yo'q ekan. Bu qodalarga kechin qarang, olta solib qayda deb. Shu xullas shuda, короче, stroyka, ish, biznes, oila. Mana shu masalalar ketyapti. Shuncha ozgina kanikul dam bo'ldi-da. Oila deganda shu. Yangam ham menda ko'p qo'ymaganda sizda. Ya bir oy oilaga ham vaqt ajratdik-da. Nu xullas endi hozir kontentni bo'samiz. Zo'r kontentlar qilamiz. Endi mana shu podpischilaringiz xavotir olib, masalan, kommentlariga menga ham yozganda. Aha. Rahmonov Rustam aka qayerga ketib qoldi? Nima uchun chiqmayapti videolar? Necha kunda nechta video chiqarasiz endi? Mana shu ayting endi. Har 3 kunda chiqadi. Hozirgi kontent, xudo xolasa, demak, asnovnoy Rossiyadagi o'zbek biznesmenlar qanday berga kelib o'zini topishgani, nima ish qilishi, mana shunaqangi kontent qilish niyatimiz bor. Xudo xolasa,
Ana shu tematikada ketmoqchiman. Lekin bu yer zo'r joy ekan-da, aka. Senterda, Senter proxodimiy joy. Da, transportniy periyod. Masalan, nomadiy. Senterda yashaydiganlar ham shunday metroga tushdi, metrodan chiqdi, bir 15 metr ekan. Da. Demak, qarang, bu yer Aptovik nomer 1 magazin. Bu nima magazin? Kichkinagina edi-ku? Ha, katta xillida. Ha, bu ham buni ham sarishta qilmay qoldi. Aviakassa bu yerda, keyin ko'rsatamiz sizni. Birinchi. Aviakassa ko'rsat. Sog' bo'ldi. Assalomu alaykum. Chabos. Yaxshimisiz? Sizlaringiz? Sog'lar. Bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Ishlar ketyaptimi? Sizlar yaxshimi? Dvijmish, kishmish. Hammaga yaxshimisizlar? Qanaysiz? Ishlar bo'lyaptimi? Sog'lar. Suz navbatini diktorga beramiz. Demak, aviakassa sentrda ochishimga sababchi bo'lgan inson. Mana Ikkolasi faqat bir-birlarga sababchi bo'ldi. Ha, bir-birimizni kuchaytirishda nima maqsad? Bizlar musofirda-ku. Da. Ha, siz ye. Endi boshlandi-ku. Endi boshlandi, xudo xolosa. Sizdan kuchligi bo'lmaydi. Og'a siz zo'risiz dedim. Og'a siz zo'risiz dedi. Shahboz kunlardan bir kun menga telefon qilib, Rustam aka, ha, keling, magazinimni kattaroq qilyapman, shu katta magazinimning ichida bitta kak astrovok qo'shib, aviakassa qilsa bo'ladi deb, mana shu joyni ko'rsatdi menga Chabos. Вроде бы нормально. Biz, короче, kelishdik, men aytdim, "Davay, gazuyim, ochamiz, qilamiz" dedim Chabosga. Keyin keldim, ko'rdim joyni ko'rish uchun. Bizda kim kecha do'konimiz ham bor edi. Da. Kim kecha. Men u yerni endi yopmoqchi edim. Bu yerni keldi, Rustam aka ko'rdi. Gaplashdik, davay davay bosamiz bosamiz, magazinimiz maydaroq edi, kattalashtirdik hozir polni yangi remontdan chiqazib. Rustam aka aytdi, bu tomonni yopyapsizmi? U tomonni ham endi chiroyli chotki remont qilib qo'yganmiz. Men aytdim, da yopamiz. Bilin dedi, davay bo'lmasa men polni mana shu yerni olaman, polni ustida ishlataman o'zim. Xullas bu yerni согласовать qildik. Согласовать qilish ham oson bo'lmadi, nimaki bu yerda turagent. Turagent bor. O'tishning uchun vaqt bo'ldi, ha, buni reshat qildik. Qarangchi, pergavor ketdi, o'zi. Pergavor ketdi, bu yerni reshat qildik. Piterni sentrida, qop markazida juda ham udobniy lokatsiyada va mana magazinni ham katta qilib oldik, aviakassani ham. Magazin ham ochib oldik. Chotki, magazinda hozir qanaqa aksiyalar ketyapti, shundan gapiring. Hozir короче, danni moment biz hozir telefonga aksent berdik. Telefonlarda bola parada. Hamma telefonlar hozir mana bu yerda eng arzon narxda Piterda. iPhone'lar, Redmi, original Samsung, iPhone'lar. Hammasi original. Hammasi original. Da. I plus telefon olganga o'zi bizning magazinimizda aksiya ketyapti shunaqa. Bitta AirPods, mana misol 2000 rubl sotiladigan naushnikni sovg'aga berib olamiz. Любой telefon olsa. Da, da. Farqi yo'q, summasi necha pul. Da. Kelib undan tashqari misol tovar olsa ham, mana bu Rolex'ni qaranglar, Rolex'ni. Rolex'ni magazinda munchim soat yo'q-da. O'zini magazinda. Rolex shok. Birga bir lukslar bo'ladi-yu, qidirib yurishadi-da unaqa narsalarni odamlar. Mana shu yerdan topib olishadi. Necha pul Rolex'lar? Ну 1200 dan to 5000 rublgacha. 3000 rublgacha da zo'r-zo'rlarni olishadi. Original kopiya qaroq. Da, da, da. Keyin ko'pchilik anov mushkambarlarni yaxshi ko'rishadi-yu, maslinni duxilar. Hozir o'shalarni ham kirgizganmiz, maslinni duxilar. O'pigansizlar. Original, da, da, da. Bular bu yerda qaranglar, bu kaklari. Nima desam bo'ladi? Современный. Ну, как рестор сетевой магазинлар. Ha, полный ushlab ko'rapti, qanaqa telefonlarda zo'r. Eng qizig'i, misol любой narsa olsa, yana undan tashqari keladi mana bu yerga. Lotereya o'ynasa bo'ladi. Misol bitta tovar oldingiz, kelasiz. Summasi 1500 bo'lishi kerak kamida, plus. Keladi mana bu yerda. Qarash qarang, 2000 lik tovar oldim, любой narsa. Da, любой narsa. Duxi oldim maslinni, 2000 ga. Da. Keyinchi? Keladi spokoyni mana bu yerdan, lotereyani aylantiradi-da. Shuna chiqazadi bitta narsani, chiqaring. Oling, oling. Buni uchun pul to'lamaydi. Yo'q, yo'q. Bu bepul. Bepul. Korset. Korset nima u? Bitta tushuntirib bering o'zingiz. Raqam turganlarni ko'taradi. Mana do'qayib qolasiz-ku, restoranga deshlar. Ish korsetdan bitta olasiz, shuna joyiga olib kelasiz. 3 kunda. Mana bu mana yana bitta olasiz. Xullas 2000 lik tovar olasiz. Sizga korset ancha kerak. Ha, kerak. Mana u tortgan. Buna borib chiqadi keyin. Bu yerda mashinka chiqishi mumkin, naushnik chiqishi mumkin, duxi chiqishi mumkin. Eng qimmat nima bor ichida? Eng qimmati bitta telefon bo'ladi. Telefon bor. Da, mana kashelok ham bor, misol. Mana qarang, hozir 2000 likni 2000 ga narsa olsam, bu yerda aylantirsam, telefon chiqsa menga telefonni berasiz. Olib ketasiz, majbur endi. Boshqa iloji yo'q. Buning uchun murojaat qilish uchun telefon raqamlar mana, bemalol telefon qilaverasizlar. Manzil bo'yicha
ekranlarga yozib qo'yilgan, kelib olib ketaverasiz. Shahar boshqa shahardan ko'rishsa bizni. Boshqa shahardan ko'rishsa bizda уже necha yildan beri, mana 3-4 yildan beri kamida minglab odamlarga jo'natganmiz. Bez problem, любой shaharda Rossiyani jo'natib beramiz, naklad loylarni tashlab beramiz, olishadi zakazlar. Lotereyadichi onlayn o'ynaydim. Lotereyani u boshqa shaharga o'zimiz sovg'a qo'shib qo'shib. Ha, o'zingiz sovg'a qo'shib yuborasiz. Biz aytmaymiz ham paroyda, shunda ochadi o'zi mazza qilib oladi. Seriyozmi? Da, da, da. Podarok, короче. Zo'r. Krasavchik. Molodes. Shunaqa. Endi yana sizga savolim qarangda, siz bilan biz YouTube'da intervyu qildik. Hozir mana ko'p narsa o'zgardi, ya'ni. Choyxona chiroyli bo'ldi, yana kattalashtirmoqchisiz. Aha, xudo xolos. Mashinani o'zgartirdingiz. Uylanmadingiz hali ham. Magazinni katta qildingiz. Kommentariy yozishdi ko'pchilik, telefon beraman degandingiz, kommentariy yozgan. Telefon berdik bitta. Qachon? Qachon yana ikkinchisi emas, uchinchisini olamiz intervyuni. Xudo xolosa, endi qachon siz vaqtingiz bo'lsa, bitta kelishib, birgalikda vaqtni определит qilib olamiz. Olamiz. Siz tayyor? Конечно. Kommentariyga yozinglar. Если что, yozinglar, xudo xolosa, yana bir rozigrish qilib, keyin bitta iPhone berib olamiz. Bunga aytmay o'tib ketamiz. Aha. Bayangisini. Nimasi? Surpriz bo'lsa. Surpriz bo'lsa, aytmaymiz. Hozir shunaqa yo'nalish qilyapmiz. Bunga aytmayapmiz, просто slag aytyapmiz. Gertak boshqacha bo'ladi. Ha, o'zgina boshqacha. Intervyu qilamiz. Intervyuda qanaqa bo'ladi? Ikkovimiz intervyu olamiz, har bitta odamni. Men naqa normalni savol beraman. Monster kasal savollarni beradi. O'zi o'zi biladi. Monsterdan normalni savol chiqadimi? Nima chiqmaydi? Normalni bo'ladi. Turishini qaraymi? Uylantirsa egiz tug'dirib. Krasav. Monsterni o'zidan yana bitta intervyu oling. Xudo xolosa. Yo'q, men ozgina o'zgarsin. Da, da. YouTube kanalida 400 ming, 500 ming. Ikkinchisini qachon olmoqchi edingiz? Aka, men gertak pul to'dala olay, yana bir mashina olaman. Bir ko'r kerakmi? Bu bilan intervyu qildi. Birinchi muhabbatni ancha esladi. Xotini ketmondasani qo'qqandan keyin bor 4.5 millionga bor mashina olib berdi. Da, bilaman hammasini. Yig'lab-yig'lab keldik-ku. Boshqa intervyu bermayman deb shaba bo'ldi. Shunaqa. Ofisni ham bir ko'rsak. Marhamat, o'ting. Siz u yangi kabinet. Qani? Bismillah, Rahmanir Rahim. Bu Shabozning ofisi. Da, ixchamgina, oddiy. O'zingiz uchun qo'yildingiz-a? Bu yerda asosan nima ish qilasiz? Bu yerda content nima qilamiz? Qanaq content? Content как личностный, nima deydi? А, uzr aka. Uzr. Bo'ldi, hozir. Chep. Bo'lmasa qo'yardingiz-la. Hech bilmaydi rejimda. Zo'r, zo'r. O'tirsa shunday bo'lib qolar ekansiz, a? Bo'lsa shunday. Siz o'tirib turing. Ma qo'rqaman dedik. Bitta o'tirib turing. Ya, yo, gap yo. Habir o'tiring qani, habir o'tiring. Gapirtiradi. Qo'l Nima bo'lyapti? Million suda, million suda. Krasavchik. Berda asosiy ishlaysiz? Da, asosiy ishlarni shu bizneslarni yurgizamiz endi i kontent ham nima qilamiz? Ha, shu yerda ham kontent qilasiz, ham ishlarni yurgizasiz. Zo'r, molodes. Mana shu yerlayman uyutni. Bu rang aynan musulmonlar yaxshi ko'radigan rang. Yashil rang. Da. Krasavchik. Hammasi did bilan qilingan. Shu aviakassani ochishga sentrda sababchi bo'lgan inson mana. Birinchidan bu menga ham vigitni, chunki Shahbozni klientlari magazinga kelgan payt aviakassani ko'rib, bemalol aviakassaga ham o'tishadi. Любое время kelishga kira olishadi. Bu yaxshi. И взаимно выгодно, Конечно, menga kelganlar siz sizga yuboramiz. Bilet olishga kelganlar bemalol keladida, bu yerdan sovg'alarni uydagidan, chamadonlarni olib ketaveradida. Zo'r, zo'r. Shunaqa. Shunaqa gap. Ketdi yana. Aviakassani ko'rsatamiz. Aviakassani ko'rsataylik bir. Yo'q. To'rtinchi taktika deydi. Ro'parosa 2 hafta urindik. Ha, shunga 2 hafta yo'qolib qoldingiz. Da, shu yerda polni chiqdik, remont qildik, mebel yasadik. Zo'r chiqdi, ha? Juda chiroyli. Qani? Все как положено. Карта мирдики. Да, бу зени бу бизни брендимиз. А, Рахмон тайларда где-то Узбекистан боранчен. Мен бизни брендимиз, бизни ҳар битта точкамизда бор. Булар мен тўхтанг деб,
maktabda o'qiganimizda mana shunday o'tirib dars qilaydik. Ustoz kirib kelsa turib, assalomu alaykum deb ular o'tirishini qaraydi. Yo, yo, biz o'sha salomlashganmiz. Mana ertalabdan beri cherdaman. Masalan, shu o'zingizni obunachilaringizga, Shahvozni masalan obunachilariga kelsa, qanaqa bir aksiya beryapsiz? Hozir arzon bo'lib ketgan deydi biletlar, biletlar o'ynab yopdi deydi. Endi bilet narxini biz kontrol qilmaymiz. Qila olmaysizlar-da, o'ynaydi har doim. Lekin biz meni yangi aviakassa ochganligimiz sababli bu yerga kelib любой odam shu bilet olgan, o'sha hamma aviakassada narx bir xil o'zi. Kimdir ko'proq marja qo'yadi, kimdir kamroq. Misol bir xil o'zi praktikski. Kelib bilet olgandan keyin biz bitta AirPods naushnik Shahbozdan olib, sovg'a qilyapmiz. Bu bepul, shunchaki sovg'a. Maqsad klientlarga ko'rsatish, klientlarni o'rgatish. Misol mana shu naushnik ham qancha deb o'ylaysiz? Primerni bir men xuddi shunaqa, ну, balki boshqacharoqdir, ну, baribir xilku bularda. Endi masalan, men aeroportdan oldim, 4,5 mingga oldim. Endi aeroportdan. Aeroport. Endi допустим, 2,5 mingdan yoki 2 ming desiz-da, допустим. Допустим, 3 ming. Bilet olsa, bilet olsa, любой bilet. O'shani puli bilet ustiga kiradimi yoki ichiga birdaniga sovg'a qilib beriladi? Ha, sovg'a bu. Aytaman, boshqa aviakassalarda so'rab, narxini bilib, o'sha narxga bilet oladim. Bu shunchaki yana ustiga sovg'a. Просто сауға. 2,5 ming rubli narsa bepul berilyapti. Kim kelib aviakassadan olsa? Kelib olsa. Kelib olsa. Ha, onlayn olganlarga qanaqa? Yo, onlayn olganlarga yo. Endi jo'natib berilmaysiz-da. Mana shu tochka. Mana shu tochka. Razvyat qilishimiz uchun. Shu magazindan shuni olamiz, shuni berib yuboramiz. Da. Razvyat qilish maqsad odamlarni, ну, qanaqangdir bonus berish, kuchaytirish bu tochkani. Maqsad shu. Bemalol kelaverasizlar, kim Sankt-Peterburg shahrida bo'lsa, endi sentrda ham tochkamiz bor. Chunki bizni shaharda Severida, Yugida ham, ну, endi qarang, o'z Sever yo'q, men geografiya o'qigan biladi, mana deydi-da sizniki, ha? Shaharda bu boshqa. Shahar chekalarida bor edi maniki. Bu boshqa bilan bu boshqa. Yo, o'sha anov yerdan ko'rsatsangiz. O'qigan odamdan so'rasak ekan uni. Mana yerda bu arada avval qadrdonlar, siz obunachilaringizga aytibman-da, qudalar, avval bu yerda edi bitta aviakassa, bu yerda edi bitta, o'rtadagilar yetim edi. Endi bu ham qo'shildi-da? Ha, endi o'rtaga ham bemalol kelib ketaverasizlar. Yaqin. U farqi yo'q, aytayapman, bitta odam kelib 10 ta bilet olsangiz, 10 ta naushnik beradi. Ha, har bitta biletga bitta. Har bitta biletga. Har bitta biletga mana kelasizlar, naushnik olib chiqib ketasizlar. Tamom. Bittasi shunday kelib turib 10 ta bilet oldi. 10 ta naushnik. Yaqinda bo'ldi-ku, nechta bilet? 7 ta, birdaniga 7 ta bilet olishdi. 7 ta bilet oldi, 7 ta berdingiz. Shuni videosi bormi? Bor. Как раз уша видеоны тачып берем, қойылады. Ака, нешті билет олдыз? 5-та билет олдыз. 5-та билет полный ойлавы кетіш япты. Лигиускидан келіп олышкан үчі, мана 5-та билетке 5-та наушник подарка. Ака, құрсам мұсыз? Рахмат. Нарқылар мақыл бөлді мұ? Ай, құрсам мұсыз. Бөлді, келі ұраслар, Лигиуски проспект. Нешті тарқаттик? Нымада? 40-тадан ошты. Очылғанымызға қалқой бөлмады. Абайкасан, хады мақлайсым, яғни олар білін бір гәпләшек қан? Қандай өзі? Құдаға шықты. Қызға бұл, мұна лөтчікледі бұл, мұна ешіп тұрайын. Ойлық қандай бұл ерді? Ну, ешіп масын бұл. Әтара деген ерді әпір бөзейіз. Ойлық яқшы, зүр. Рысқа яраша, Құдаға шықыр. Неш бұл бұл ерді? Yuzdan tepa, yuzdan pas. Har xilda ishlimizga qarab. Yaxshi ishlasak. Men ham ishga. Oy, hani turga o'tkazib qo'ying qizlar. Yaxshi ishlasak yaxshi. Ishlayman men agar ishga olamiz. 100 ming deyapti buni. Yo'q, bizda bunaqada, qarang. Oylik sistemasi qanaqa? Men oylik bermayman. Hamma bilan men partnyorman. Bu yerda hamma meni sherigim. Tushunyapsizmi? Bular o'ziga o'zi ishlaydi. Nechta sotsa o'shandan protsent oladi. Bu yerda yo'q. Nechinda? Nechta sotyapsiz bir kunda? Kunida bo'ladi. Bo'lib qolganda 20 ta 25 ta. Kamroq bo'lganda 15, 14 har xilda. Ular uyidan borib chaqirib kelyapsizmi? Shunday, shunday. Muomalaga bog'liqda yaxshi. 20 ta bilet. Yaxshi bo'lsa bilsa? Ha, hamma narsalarga. Ha, bilet kerakmasa, pashal nahi senga kek dedi. Bu bo'lmaydi-da bu. Haqiqatan ham. Ye, qada. Bu o'rusga o'xshaganligini. Hamma tili biladi. Ha? Hamma tili biladi-da, shuning. Sizniki ham shunaqa? Ha, meniki ham приблизительно. Bugun ma qizlar bilan yozib o'tiribdi mana yerda bu. Ha? Klientlar ushlash kerak-ku. Ha, qizlar bilan. Bu turadi. Bugun nechta sotdingiz? Bugun hozircha 14 ta. 14 ta. Hali hali 4 soat vaqt bor. 20 ta boradi-da. 20 ta. Nech bir qoladi? Yana bilasizmi qanaqa bizda qarang. 20 ta sotadi-ku, 20 ta. Yana 2000 bonus ustiga. Ha. Seriozmi? Seriozmi. Bugun nechta pul bo'ldi? Kassa. 20 ta sotdik bilet, допустим. 3400. 3400 plus 2.
Bo'ladi, xudo xolasa, agar 20 ga borsa, bo'ladi. 5000. Bo'lsa kerak endi. Sizlar sarishtaqa bo'lmaydiki, bu turishda kuniga 5000 dan topib. Majbur bo'ladan Tangrida gaplashish kerak. Mana ham ko'p savollarim bor. Men bo'lmasa ushlanqa. Nima endi o'tirasiz? Bu nimaga men turga o'tkazsam? 4 tin taktikada aytganda, ha? Yo, mana savollaringizni bering. Bo'la, yaxshi ko'raman. Tangjinina vejo. Bu ikkita kudurga bor. Ikkinchisi ma, birinchisi og'a, operator. Nechta sotildi bugun? Ha, biz sekin-sekin mayda-mayda qimirlab turamiz. Bir 10 sotib qo'ydik. 10 ta. Siz skromni. 14 ta. 14 ta. U o'zi 20 ta sotdi. Nima u uydan bo'lib olib kelyapti? Nima qilyapti u? Muomlasi shirin bo'lsa kerak. Masalan, Toshkentcha gapirasizlar-da, bo'yotda ketyapti. Bo'yotda ketyapti, qiyotda bo'ldi shu mana. Qishloqcha, biz anglamaymiz. Toshkentdanmiz, Toshkentcha gapiramiz, qo'ldan kelguncha. Ko'rdingmi, mana qara, xudo qarang-da, qishloqda odamlarni ko'rdingizmi? Shiva bilan qoqatdi. Ko'rdingizmi? Shivada hamma narsa. Bitta qishloqcha gapiringda. Men unaqa gapirmayman. Man deydi u, man desa u. Qayerdan bo'lishdan qattiq, Toshkentmi, Xorazmmi, Anjanmi, umuman farqi, hamma narsa muomalada. Konechno. Bizga takji qarangda. Aviakassaga kerak odam. Agar yaxshi aviakassani nima desam bo'ladi? Men ishlayman, o'tiribman-ku. Amadeusni yozishni bilsa. Men yozishni bilmayman lekin. Amadeusni yozishni bilsa, bemalol kelishinglar mumkin. Oylik masalasin, bular bilan kelib gaplashishinglar mumkin. Ata yana tochkalovchi niyat bor. Siz yo'g'ingizda kelib bular o'z bilan gaplashsa bo'ladi. Ha, mana shu bular bilan gaplashaveradi. Bu kim? Bu starshimi bu? Ha, starsh. Qutirib suydirgan. Yana shu bilan bir narsani ham aytmoqchiman. Mana qarangda, ko'pchilik biletni kimda arzon, kimda qimmat so'raydi. Shuni men so'ramoqchiman-da, sizda o'zi lichni ana u prilojeniya bormi? Bizda ha, prilojeniyamiz bor. Bemalol do'stlar skachat qo'lishinglar mumkin. QR kodni qo'yib qo'yaman yoki pastga ssilka, opisaniyaga ham ssilkani qo'yib qo'yaman. Bemalol skachat qo'lishinglar mumkin. Prilojeniyada narxini bemalol ko'rasizlar. Agar o'zingizlar bilet yozsangiz, yozasizlar. Yozasizlar. Agar yoza olmasangiz, narxini ko'rib bemalol o'sha tepasida WhatsApp znachogi bor. Shuni bossanglar, aytsanglar, mana shu kishilarga mana shu biletni yozib beringlar desa, narxini uni ko'rib turgan bo'lasiz. Bemalol yozib olasiz. O'sha narsasini yozib, elektron biletni tashlab beray WhatsAppga. Vobshe muammo yo'q. Sizda kirdi chiqdi masalalari ham bor. Men qanday yashayman endi bitta qantiz topqanday. Bor, bor. Endi bizda faqat O'zbekiston emas, butun dunyoga bor. Bilet olsa bo'ladi. Biz daji umraga ham borishga o'zimiz bilet oldik. O'zimiz qildan nimani? Liboy davlatga bilet topa olamiz. Bundan tashqari asnavni yerni o'zimizikilar oladigan biletlar bu shu kirdi chiqdi i O'zbekiston. Kirdi chiqdi qaysi shaharlarga boryapsiz? Hozir Samara bilan qayer? Chelyabinsk. Uchinchisi ham bo'ladi yaqinda deyotdingiz. Qayer edi uchinchisi? Tumen. Tumen endi yo'l qo'yadi. Endi yo'lga qo'yish ham qiyin masalada. Qanday qiyin masala? Ishonchli odamni topish kerak. Da, borib yo'lda biz odamlarni topib, mashinalarni nima qilib, shoferni qo'yib. Endi har bitta odamni top borib kelgunicha bu juda katta protsessda. Endi shu narsa. Kimdir davolni bo'ladi, kimdir nedavolni tushunyapsizmi? Shuning uchun ayniqsa eng katta gap bu shoferlardada. Mana shu biz bu yerdan Samaraga yuborsak masalan, yoqdan kutib olish kerak. Kutib olishadi, olib borishadi chegaraga. Kirdi chiqdi qilib, olib kelishib, kafega olib kelishadi. Kafedan keyin aeroportga borib qo'yishadi, o'zining vaqtini hisoblab. Chelyabinskga qo'ydik bu masalani. Endi o'zi Tyumeniga pergavor ketyapti. Agar Tyumeni ham nima qilsak, hammasi chotki bo'ladi. Bemalol borib kelish imkoniyati bor. Bilet zaraniya olsa arzon bo'ladi deganda, o'tgan safar reklama qildik Instagramda, Facebookda. O'shanda ehta qudoga aytdi, agar sizni biletingiz masalan, hozir may, avgustda tugaydi, hali bir 2-3 oy bor, to'g'rimi? Agar hozir, dokumentga tugashiga 3 oy bor, 3 oy oldin biletni olib qo'ysa, 5000 ga ham olsa bo'ladi debdi. Konechno. Vobshe arzon bo'lar ekanda o'shanda. 5000 ga biletni olasiz, yana taksini puli bor. 2800 dedim shuna. 2800 bo'ldi-da, mana masalan qarang, 7000 ga tushadi. Hozir срочно oladigan bo'lsangiz, keling, приблизительно 15000 ga tushadi. Приблизительно. Срочно mana ertangni olib ketishingiz kerak. 15000 ga tushadi. 12-15 atrofida. Endi qarangda, bunda vigidi qanaqa bo'lyapti? Mashinada arzon-ku masalan. Yo, mana mashinada arzon deyapsiz-a? Mashinada 3 kun yurasizmi? 3 kun. 3 kun nimadir yeysizmi baribir? Mashina nech pul? Arzon bo'lgani bilan 7000 yo 8000. 8000 hisoblaylik o'rtacha mashinalarning narxini. 8000, yana 3 kun yeysiz. 1000 so'mdan yeysizmi? 11000 bo'ladi. 3 kun ishdan qolasizmi? 2000 dan olib topsak ham 6000 minus. 6000 yana minussiz. Mana budjet minus. Yana 3 kun o'tirib bir joyda borib kelishingiz kerak. Samolyotda vigidna tarafi.
Shuni o'tirdingiz, bir sutkada bordingiz, qaytib keldingiz. Mana masalan, yakshanba kunini mo'ljalladingiz. Yakshanba kuni ertalab soat 8 da uchib ketdingiz. Dushanba kuni o'z ishga chiqyapsiz. Dushanba kuni ishga chiqyapsiz. Bir sutkada shuni boryapsiz, o'sha yakshanba kuningizda boryapsiz, qaytib kelyapsiz. Tamom. Hamma masalangiz hal. Shundan zo'r. Ishdan ham qolmadingiz, vaqtnoyga borib bir aylanib ham keldingiz, oddiy qilib aytganda. I kirdi chiqib keldingiz. Bu zo'rda. Shuning uchun men sizlarga aytamanki, samolyot bilan borib kelish vaqtni. Tinchamda men yo'lda to'xtatib, masalan, qanaqa shopib, ichganmi, qizaqar, chakkanmi. Bola bo'layapti-ku hozir. Shunaqa, shunaqa. Kecha bittasi avtobusni tashab yubordi-ku deyraga. Ketayotgan joyingizda ham qudaqa endi ishonib bo'lmaydi. Shopir uxlayveradimi qizaqar, uxlamagan. Endi shopir akalar sizlar va yomon ko'rishlaringiz mumkin. Hamma deyilmayapti endi bir ba'zilar. Endi da har xil odam bor, har xil vaziyat bor. Endi meni taklifim shunaqa, masalan, o'zgina qimmatroq bo'lsa ham, komfort. O'zgina o'zi shipil kelib chiqyapti. Shipil chiqib keladi, ha. 2015 1 o'tdi shunaqa, lekin komfortni shuna borib kelgan yaxshiroq. Misol bizda bir plan ham bo'ldi, misol mana uday qilib, ayat qo'yib, plan ham bo'ldi, mashina olib, mashina ham qo'yaylik deb. Но 3 kun borib kelish bu juda ham mucitimli. Yo'l azobi, go'r azobi, yo'l azobi, go'r azobi, siz bilasiz-ku. Shunga shunaqa mana aviakassani ochdik, hammasi yaxshi, ishni boshladik. Yana aytyapsiz, aviakassa lekin vobshe zo'r, gap yo'q. Do'stlar, shahboz magazinni ko'tarib tashab, molodets, bundan ham kuchaysin. Siz ham yana boshqa shaharlardan ochish nasib qilsin. Yana aytdingiz boshlamayga. Prosvishenede gushxona reklama qilodik. Men o'sha borganda kichkinagina edi. Katta qildik. Katta qildik ha. Eshikni boshqa tarafidan ochdik, katta qildik. Yana demak, hamma chaqa chuqqa, buyoq, mayda chuda, pomidor, bodring, hamma narsa qo'ydik-da. Endi mehmoningiz keladi-ku. Shunday do'konga borasiz, mehmonchilik uchun hamma narsani qilib ketasiz. Tamom. O'sha kirdi, bir oshgan narsani olib chiqib ketdi. Ha, ne to'shdi oshga. Endi hamma narsa bor-da. Mehmon kelsa oshga kirdi. Oshga hamma narsa bu. Sariq sabzigacha. Xullas, a, sari sabziga. Da, hozir boramiz, hammasini ko'rsatamiz. Ketdik qo'da. Rossiyadagi go'sht do'koni. Aviakassa zo'r aka. Gap yo'q. Bundan-da zo'rlarini ochasizlar. Xudolar biletni 30-25 ta kam. Kam, kam. Uyidan borib bo'lsa ham olib kelib qudolarni. 30 tagacha sotish kerak. Da, hozirgi kunda 4 ta bo'lib ochganmiz. Bemalol murojaat qilasizlar, hammasini adreslari, telefon raqamlar bemalol. Biletni ko'rinishi mana shuda endi. Ha, bu bilet. Mana bu QR kod. Bilet ko'rinishi. Ya, QR kodni ham berib chiqarib qo'yasiz. Bizning prilojeniyamiz, skachat qilib olinglar. Bemalol prilojeniyadan ko'rsanglar bo'ladi narx-navoni. Maktab, bitta savol. Eng muhimi yana qarang-da, mana keldingiz, mana shunday. Bu yerda o'zgina boshqacharoq qildik-da, keldingiz, o'tirdingiz, glazna-glaz gaplashamiz. Kuz bilan kuz. Ha. Narx-navo qanaqa, nima? Biz endi klientlarni vaqtini uvajat qilamiz, hurmat qilamiz vaqtini. Ketqizgan vaqtiga yarasha. Arqangiz restoran bo'yaptiki, mana suvcha, konfichalar g'ariz. Ha, bu sizlarga emasmi? Yo'q, bu klientlar. Bu suvchalar, kolachalar. Buni uyiga olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Yosh bolalardan kelishadi-ku. Ha. Ha, malajis, lekin hurmat klientga servis, servis ha. Olmalar ham boradi u. Bemalol gaplashib, narx-navoni kelishib, bitta zo'r to'xtamga kelib, bilet olasiz. 50 ginlik ham qo'yib berasizlar, qo'yib bermaysizmi? Naushnikni kistaga solib chiqib ketaverasiz. Ha, naushnikcha ham podarka. Ha. O'tirib turing, maktabga o'qigansiz? O'zbekistonda yoshlikda maktabda. Faxriyorliq degan narsalar o'rganmisiz? Ha, olimpiadada. Ha, diplom deganlar. Diplom o'rganmi? Qayda? Maktabda diplomida? Ha, u bunaqa maqtov diplomlar unaqa bir joylarga. Olimpiadada. Yo, yo, o'tiring, o'tirib turing. Men bir joylarga borib, masalan, diplom olgansizmi o'zingiz? Ha. Olimpiadaga 4-5 sinfda matematikadan borganman. Ha, shunda faxriyorliq olgansiz. Mana bu Rossiyaga kelib men diplom olganingizni ko'rib men hayron qolyapman. Nima bo'ldi? Yo, biz luchi partnyori. Ha, kompaniya. Bu aeroturdan olingan. Buni o'zidan o'zi berilmaydi-da, buni odamlar o'tirib. Bu o'zi masalan, qancha ko'p bilet sotsangiz, mana qaraysizlarda, za luche prodaje aviabileti deb qo'yibdi. Bu eng ko'p sotilgan, ko'p sotuv, luche, masalan, yaxshi sotilgan avia kassa, da? Partner. O'zbekistonda diplom olmagan, Rossiyaga diplom olyapti bizakilar, qadrdonlar. Quturganimiz shu bo'lsin. Mana kibidi, bu nima ekan bu? Ha, hamma kompaniyalardandi. Ha. Xullas, kelinglar, adres, manzil hammasini yozib qo'yamiz. Bo'lla, adres yozish nima kerak? Ligovskiy metrodan shunday chiqdingiz, o'ng tomonga 5 metr yurdingiz, platforma 2-chi etaj ekan. Shunaqa. Ketdik endi, go'shxonani ko'rsating. Ketdik. Mayli, sog' bo'lasizlar. Xudolar. Xo'p. To'ylar muborak. Ha, Rustam aka. Metro Prospekt Prosvishenyaga keldik. Kecha dam olishga bordik, mototsikllar haydaykku. Ha. Ana shu paytda mana go'shtdan olmadik-da. Buzchi buzga yalchimaydi degan narsa bor. Sapojing bez sapok. O, shuning uchun
Xudolar, men kecha dam olishga bordik. Endi go'shtni yomon demayman. Endi go'shtni sotgan odam ham kuzatadi-da. Yaxshi, nolimaymiz. Lekin mana odam olmadik. Stikchan turishini qarang. Bu safar olib ketamiz-da. Bu safar ketishda bir 5 kilo olib ketmasak bo'lmaydi. Obязательно. Nimaga deganda, siz olib borgan go'sht qanday pishdi? Ha. Mana suyakni bor-ku, shuni ushlab go'shtni og'zingizgacha olib kelsangiz bo'ldi, tayyor shuni. Desiz, lupa chiqib ketadi. Chaynash ham shart emas. Shunaqa. Bizda endi hammasi halol. O'zimiz so'yamiz. Maqtanmang, yuring undan ko'ra ko'rsating. Metro Prospekt Prosvishenyadan shuna chiqib to'g'ri o'tib kelasizlar. Men Sberbank Orientir. Ha, men Sberbankdan mana oldim, mana arida. O'xshab. Prospekt Prosvishenya 36-141. Ya, bu yerda ham znakcha turibdi, endi o'tib ketmasin deganda tezlik bilan kelgan payti yakatormizchan qilib. Yo'lni bu yerdan qildik-da, chunki potok основной mana bu yerdan o'tib qaytadi. Основной поток. Shuncha mana bu yerdan ochdik. Halol. Eshik. Miyassa, yashil qizil. Shunaqa. Oxirida tochkani sariq bilan qo'yish kerak. Nimaga? Svetofor bo'ladi. Xullas, mana shu, mana do'konimiz. Hamma narsa bor. O'zbekiston. Bor, bor. Karam, pomidor, badring, sariq sovuzini turishini qarang. Buni osh qilib yeb ko'ringdami? Xudoga, mana shuni osh qilib beringda, Xudoga. Xullas, qarangda, yana predlojeniya bo'lsa, kimda ovish frukti bo'lsa, olib berishga. Ha, chiqinglar bizga aloqaga. Kommentariyaga yozinglar. Bu yerga chaqa-chuqa bo'ladi. Masalan, bodom, pista, mayiz, parvarda. Parvarda chem. Qarochi mana shunaqa. Zig'ir yo'q, uksiz. Mana nimaida galpis qilgani. Aha. Qarochi, maqsadimiz halol market qilish. Tushunyapsizmi? Po всему Питеру halol marketlar ochish. Halol go'sht, halol mahsulotlar, buni shunaqa maqsad. Har qayerda maniki guruchni har xilidan bor. Nuqot 90. Devzira, lazer, mosh, nuqot hamma narsa bor. 95 choy, tuyani, to'shonkalarigacha bor, bor. Hamma ziralar hammasi bor. Go'shtni turishi, mana go'sht bitta o'ngda bo'ladi. Uzoqdan ko'rishni, buni svejiliga qarang. Boshqa magazinlarda bilmadim, bunday turami turmaymi, lekin ochiq konditsioner kuchliligidan bo'ldi. Biz bu yerga konditsionerni 200 kvadrat joyga ketadigan konditsioner qo'yganmiz, chunki stilimiz shunaqa, samarqancha, ilib sotish. Endi siz samarqandlik bo'ldingiz-da. Zimlak. Dushmandan aketi. Sut, qatiq, qaymoq, mushallar, kolbasalar hammasi halol. Hammasi halol. Hammasi halol. Non ham bo'lsa, samarqancha non ham berib ko'rsatdi. O Samarqand noni, Samarqand noni tugadi mi? Samarqand noni tugadi. Tugadi. Samarqand noni dumbatir. Jennifer Lopez parodasi. Jennifer Lopez. Suyaklar 50 ga qarang shundagi. Suyaklar 100 so'mdan bor yo'g'i. 50 lik suyaklar mana 100 so'm. Ha, kilosi 100 so'm. 5 kilodan kim ko'p go'sht olsa, yana bonus kitga mana bu suyak puyak yana qo'shib nima qilib beraveramiz. Sabzi, guruch, besh problem. Besh problem. Kelasizlar, olasizlar. Masalan, men bitta xudoga 2 kilogina go'sht aytadi-da. Keladiki, bizni xudolar. Ha. 2 kilo go'sht olsa, 1 kilo sovuzni qo'shib bering. Xarosha. 1 kilo sovuzni bonusiga qo'shib bering, 2 kilo go'sht olsa. Mayli. Suramakon to'ylar muborak. To'ylar muborak aytadi, 1 kilo sovuzni olib ko'ring. Sariq sovuzni qo'shib beradi. Muammo yo'q. Qo'shib bermasa, komment ko'rsangiz men o'zimga bilaman. Gapi yo'q. Mana akalarimiz ham kelib, qonni halol go'shtlar olib ketishadi. Siz birdan постоянно go'sht olasizmi? Ha? Go'sh qanday? To'g'risini ayting. Haqiqatan yaxshi. Yaxshi. Постоянно olasiz. Да, постоянно был клиент. Особенно здесь хороший. Да? Да. Откуда? Киргизия. Казахстан. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Go'sht yaxshimi? Постоянно olasiz. Yaqinda shashlikni marinovat qilib, tovuq go'shtlaridan qo'yaladi-da mana bu yerga. Sezon olib keldi-ku. Shashlikdan zaqillatavorasizlar. Kelasizlar. Agar 3 kilo, 4 kilo go'sht olayotgan bo'lsangizlar, suyak, mana bu ilik, sovzi, pomidor, yobodiring nima o'zlaringizga yoqsa qo'shib beradi 1 kilo, yarim kilo. Bonus, bonus bor. Bonus podarkasiga. 3-4 kilo go'sht olsangizlar, to'ylar muborak desangizlar bo'ldi, shunday qo'shib. Promokod to'ylar muborak. Bonus maniki xudo. Mana promokod to'ylar muborak esdan chiqmasin. Keling, bro. Ana. Bonus. Qaysi paket bering? A, ikkita paketga. Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q, sovildi. Mayli, kelinglar. Ko'rdingizlarmi, mana key guvohlar oldida. Sizlar ham kelib 2-3 kilo go'sht olsangizlar, bunday narsa qo'shib beradi ustiga. Men kimgadir 50 kerak bo'la, masalan, 50 qo'shib beradi, masalan, bir 3-4 kilo go'sht olay. 50 olaman, ichida 50ini qarang, mashina deb turdi. Eng muhimi, endi bunayda, mana masalan, pulni begona qilmaylar. Kelaveringlar. Ha, kelinglar. Bonuslar qilib, qo'shib, nima qilib chiroyli qilib beramiz. Go'shimizga biz uyeringimiz. Chunki o'zimiz to'yamiz, o'zimiz olib kelamiz, mana orqada katta xaladinglik turibdi. Endi o'zimizni o'zimiz bitta maqtaydik. Aha. Tentak o'zini maqtaydi deydik, endi biz tentak emas, oqilmiz. Yaqinda dam olishga bordik. Aha. Stik qanday pishdi? Zo'r pishdi.
Videosu mesela koyuyoruz. Video mı ne gibi koyuyoruz? Uzamız göğüs pişirip, steak de pişirip. Uz restoranına varıp göğüs diye bir gavu aldık. Restoranda mısınız? Göğüsümüz uzumuz bu. Ha, göğüsümüz uzumuz bu lan. Restoranda göğüsümüz göğüs. Uzumuzda göğüs de yedik. Hem de göğüs de zorlukken, kuda. Çünkü king mi ne gibi? Ben maktab, pahta koyuşma. King'de ki bana göğüsten bir yiyip görüyorum. Bana dumbadan yarım kilo oyn. Bir kilo göğüs oyn, bana tuyaktan oyn. Sabra sauzu, pomidor mu, bonus iki tadı. Kelle yana ovuşu kim sotadı, ön özümüz gile köptü, şu kullanadık o. Berile, taklif berile, bana şu polkanın polunu slagı şu acırı tamış. Kolumdan geladı, cakka cevap deyitken bu sözde, cakka cevap deyip teyge, numar diye yazıp, komentariye yazıp, uzumuz sizge alakaya çıkarmız. Muammo yok, muammo yok. Pullar üstüne sana okuyla uğraşsın. Da, kim agar halol pilmen çalaksa, mantı çalaksa, onu yam sotamız, muammo yok. Çıkıyla, ulas, da. Ben şu halol markette, kanakangi halol produktuyla böse çıkıyla biz bilen bir geçtik. Maksadımız delşi bolşi marketçala açış. Kuda olası yıl ahire geçe, center'dan da mutta açamız. Açamız, muamma yok. Şunaka. Kuda, biz de kudalar kilgende, tuylar mübarek çek, pise kankalat kuş kuşu birin. Ben kuş şimdi 5 dolu birin. Böldü, non kuşu birin. Kuş birin mi? Suya ekmekler kuşu birin mi? Elliklerden. Muamma yok. Koşamız. Pulde bir gel, gelen ne pulde bir gene kamasın biz de kuda. Ha, şunaka. Gel yok. Kuda bu. Kuşamız. Ben sizge işanamın. Bu da var. Maşanayla kımar paketi zor. Ama kâmi ki video değil mi? Baktaştığım pora geldik hemen. Mesela uzumuzda reklama kılamız. O miyim ben de seni macburlamaş. O da tıkadı. Ya hani bu siz yakış görgenle. Mekir sevgi muhabbet. Daştaki kuyu bakışla küçük öde. Bırakın. Açkan ben bir aşkı kullandım. Çırağa. Vay, tamam kestim. Mayla kuda. Oluşken. Yo yo yo. Koşna. Toş. Ayron verin. Ayron. Verin verin bir de ayrondan verin. Gelin bura. Ayron bir de ayron verin. Yok kuda şunu koyayım. Ya bir de ha verin. İçeriz bu. Yani şu işler yapma aynı şey istedim. Nasıl dedik? Mazaka salçında büyüklüğünü bilirsin. Anlasın normal. Ustamıyoruz da kitle yapıyoruz. Siz ne vakit yapıyorsunuz? Ya ya. Bonus kılıp koşayım ne vakit vereyim. Biz de kudalar. Biz aramız bonus da bir gene adamı yemiyoruz. Tırs tırs. Da? Kemitke fikiriz yazın. Ağır şu fırıftı bile şey kullan etken. Baratla bize alakaya çıkıyoruzlar. Pıldı bir gene. Her gün bir pro. Halol konkreti. 5 ömür dışarıda. Ya ya muamum. Her gün öylek. Boşluk. Kırbı tam. Yakın bir şaşırt. Tuyla mı var? Kıyıda mı kolay değil onu kırgan kılan. Böl. Abi zaten. Yaşında kep konayım da. Gel bir o. Mümkün bize kurbal kurutırken bunu. İnteresim bu da. Özüm hem gelip sotsam böyle adam. Bu da. Kim bu götürsem? Ya, sizce bu mana reklama qilib rasmini qo'yib qo'yadik, rasmlarda Photoshopda bo'ladi. Bida rasm nastayasha maniki. Bu rasm emas, lekin ko'rib turish ushlab turdi. Bu internetda rasmni ko'rgan, bida lekin real. Real. Lubboy maniki mana. Xulas, osh qilishga, mehmon kutib olishga hamma narsa bor. Kuzda bilasizmi, olma pishganda o'sha qudirlab pishadi. Mana keyin shu olma. Mana Yo yo yo. Ana ki mana o mana o suq kiratdagim tir-tir bo'lib qoladi. Mayli, xudo. Ko'p sizlarni ham ishdan qoldirmay, xana ta bitta mo'l suv. Naborot xursand bo'ldik. Rahmat. Nafsan berib xursand bo'ldik. Sog' bo'lasizlar. Kesalaringiz. Xalidinlikda go'shtni maydalangsiz qali. Ketdik. Gap yo'q. Mayli. Mayli. Sog' bo'ling, aka. Yaxshi ishlanglar. Omadingiz bo'lsa. Xudo. Shu gap kelganimcha shu yil oxirida mashinada quchoqlayotgan bo'ling. Sog'ligim o'ylang, aka. Sivirtirona gerek. Katta kudamda kucaklasa maşını pırr kucak bulup. Katta kuda namada indi. Yaşlı giren kasa oldu. Urgan'dan urgan'dan kuş biri oturdu da. Sen bakalım sağda okulamız. Odamla bulan. Ama gelsin. Sen sağda kalarak. Bayılı. Yaş konuyla. Göç oluşu kekegenle en beri de oldu. Parkovka çarptı. Parkovka bu. Benim onu koyardım o şimdi. Olup getirdi. Orkada hem eşiğimiz bu. Yaktan hem kırsa buladı. Ha, orkada hem benim alo kırsa böyle yok. Yine motion'a tık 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 ortup, olup getirdi böyle. Optum OLED genler gibi. Şuna kadar. Optum OLED konular gibi yine alo kadar pırtılaşacağımız bu. Kozu ofiske boramız. Aha. Ofiste hem bana bir, hemen de sana böyle adı. Fat bir işçilerim gayet hadi gün yapın bu. Aha. Bir ofiske borup, kırsa atıp, şunu hem bir yaparsak. Gittik. Demek ma patbişiklerge fırsat muhçu bugün, yayt muhçu bugün yapmış ki bizi ofis bor bir yerde
که افیس خلی بیشتر که همه. آها. وجود سوپ سینس. سوتوگرما. ها وقتی که سوتوگرما. دیمک از ایرکی مترو بلن. مترو پراسپیک پراسیشینان ارتاسی که جویلاش که. منش جوی. منش شر. کیکی نگار اوت چاسو بور. Bu sokul netaj. Hozir ichkariga ham ko'rsatsam, sokul netaj. Nima taklifingiz bor? Qarang-da, bu yerda avval aviakassani onlayn adel edi. Bu yerdan chiqdik, boshqa joyda uje ishlayapti. Hozir YouTube'ni ofisini qilib turibmiz. Ну, временно. Да. YouTube'da ham chiqib ketamiz, sentrda organizovat qilamiz esiz cho. Nasib. Xudo xolasa. Endi bu yerda 3 ta variantim bu. Go'zallik saloni qilsa bo'ladi. Agar takliflar bo'lsa chiqinglar. Men arendaga beraman yoki samesni biror narsa qilish mumkin. Yo, barber shop bo'lsa bo'ladi. Endi go'zallik saloni, barber shop, одно и то же. Ayollarga, erkaklarga. Keyin yana bir o'yladimki, tort ishlab chiqaradigan pishiriq. Da, tort. Prям tort na zakaz bo'ladi-ku men tug'ilgan kunlarga. Shunaqangi sex qilay dedim bir o'zim. O'yladim. Tort qiladigan akamiz bu. Agar ko'radigan bo'lsangiz, eng kim tort qiladi? Kelinglar. Predlojeniya bilan chiqinglar. Unikalni yangilik bo'ldi siz uchun, lekin bu da. Yo, yo, bu. Yaxshi tomonga ham, biznes tomonga ham. Yo, men o'zim qilsam bo'ladi. Lekin da, ya'ni vaqt boshqa bu Luchima arendaga kelishib gaplashib, qanaqangidir narsalari kerak bo'lsa ham beraman-da, masalan, oborudovniyalar. Nima deydi? Finansiy ham bo'lishi mumkin. Muammo yo'q. Balki polnista ishga tushirib, taxlab, qo'liga shunday kaltani berib, shunday gaplashsangiz ham. Luboychasi gaplashamiz, keldi. Muzoldi. Davay. Xulla shunaqa. Ko'raylik ishlarini. 57 kvadrat. Sotuvga ham hozir atsenchikda olib keldim, 12 millionga atsenit qilishdi. Sotmang. Ha? Sotmang. Sotmayman. Yo'q. Arendani esa 2300 rublgacha arendaga bersa bo'ladi dedi. Kvadrat metrni. Bu yerda 57 kvadrat. Sotaman sezmay olaman lekin. Kerak. Ketdik. Qani kiringchi. Xullas, berlar remont qilish kerak hali. Shut tursam yo'q emas, bir kraskalab, chotka qilib remontchi. Bu sokilni etash hisoblanadi. Aha. Oynasi borligi uchun. Ha. Sokilni etash. Qani? Birinchi qon. Demak, bu yerda bitta xona bor. Qanaqa xona bu? Ha, kuxni. Bolalarga, bizga. Biz shunday qilgandik. Aha. Kuxni. Bu yerda xona bor. Aha. Demak, bu yerda tualet. Tualet, da. Ozgina koridorchasi bilan. Bu yerda mana shunaqa ekan, tualet. Aha. Bu yer xol, prosta xol. Aha. Keldi, ketdi. Da. I mana bir ofisimiz bizda. Prostranstvo. Og'a, nachuksiz? Jonlami? Nega? Ishlaringiz sog'lar. Sheriya. Yaxshimisan? Sog'lingmi? Bu devolda kartinkalar nimalar bor edi? Qana zo'r. Bu yerda ham bitta xona bor. Ha, bu yerda ham bitta skladda xona qildi. Bizda endi bu skladchamiz. Ishlatsa bo'ladi. Mana ekan. Da. Takliflar, talablar bo'ladigan bo'lsa, birga ishlashish, misol qanaqangdir, bilmayman, gul do'kon, любой narsa ochsa bo'ladi bu yerda. Massajli center, endi bunaqa to'g'ri massaj. Aha, har xil massaj. Qirsillat mayaga, ha. Peshanadan qon chiqaradigan. Shunaqa. Men yelkalarga. Hijama, har xil narsa qilsa bo'ladi. Takliflar bo'lsa chiqinglar, telefon nomerni qoldiraman, WhatsAppga faqat yozib chiqinglar. Ну, WhatsAppga yozsanglar zo'r bo'lardi. Agar takliflar konkretni bizga ma'qul keladigan bo'lsa, mana bunday javob, meni o'zim ham bu finansiy tomondan investitsiya qila olaman. Mana совместный может быть. Balki Rustam ham yo'q, bu bilan ishlamayman, sen bilan sen, пожалуйста. Yo'q, sen idin nahoy desam, пожалуйста, o'zi bilan. Endi masalan taklif bu. Shuni arendaga ham berib yuborsam bo'ladi. Просто joy o'zimizga qaranglar-da, o'zim ham bunday-da. Mana pomeshcheniye bor. Normalni arendator topguncha ham vaqt ketadi-da menga. Bittasi kelib, ikkinchisi ketishi mumkin. Turishi ham pul. Masalan, kommunalka to'laysiz, boshqa qilasiz. Konechno. 10-12 ming kommunalkasi chiqadi. Xonani ko'rteraniki demak. Shunaqa. Issiq suv, sovuq suv, hamma narsa bor. Otopleniya bor. Mu, bling, kayfov joy. Chunki o'zimiz ham 2 yil o'tiribmiz. Biz o'zimiz arendaga olganmiz bu yerda. Keyin remontlar qilib, hamma narsa qilib bo'lganimizdan keyin chiqinglar deb qo'ygan. Tinchlikmi, nimaga desak, sotaman. Sotaman. Nech pul? Keyin narxini kelishganmiz, men aytganman, remont qilamiz, o'sha remont pulini ham chiqarasan bo'lmasa. Gap yo'q degan, remont pulini ham chiqargan. Xullas, sotdingiz, ha, sotib olganingiz. Ofisga hamma har xil joydan berga kelishi noqulay bo'ladi, chunki sentrga qilmoqchimiz, YouTube'da, вот YouTube'da polni, demak, bizga sentrga joy kerak. Endi masalan, men shuncha yo'lni shaqaki, bir siz shuncha yo'lni shaqa va unda bolalar hammamiz har tomonda taragandek sachalib yubdi. Shuncha hozir o'rtaga qildi, hamma o'rtaga boradi-da. Aha. Yozinglar, nima qilish kerakligini. O'zim ham ochib yuboraman degan joyga men qo'shilib ketaman. Bir nima deydi, maslahatimiz bor edi-ku, tort ochaman degan. Xudo ko'radi-da, lekin. Yo, agar bu novый вызов-da o'zimizga.
Новый вызов. Помещение бор. Аренда, чекимге, ну, төлемей. Барып арендасын чыкарамыз. Агар ичимизде пишырып-пишыраткан опалар, ошанака таланты бор, кудагайлар чыкадыкы? Юу, кыламызбы? Чыкадыкы, мысалан, ошанака кудагайлар. Жакка жооп иштейбиз, жүргүзөлөмүз десе, инвестиция кыла аламыз. Ача берип, реклама кыла аламыз. Ача берип, кулуга мысалан, ҳама нерсесин алып берип, инвестиция кыла аламыз. Унда эм келишүү аламыз. Любой томонлама келишсе болот. Болот. WhatsApp номер. Мана. Чыгыңлар, көрүшөмүз, учурашабыз, келип берди көрсөйлөр болот ама жойду. Муамо жок. Хамага хайр. Рахмат сизге бүгүн зиярат үчүн. Жабыр. Төлөймөрөк. Ха, YouTube-ка кайттык, масштабны, эни газаны босабыз. Шунака хамаларга соолук, саламаттык. Колдоп кубатлайлар, лайк, комментарий, подписка ва хоказо. Кызлар ахмурстар. Хайр. Тарезе деп, де паса керде пасаш. Gaplash gapiradiki men qorinni oyalar toshni tortib gapiradi. Hali ma ariqlar, hozir yetadi mana. Chot ketyap, 3 kilo tashadi. 3 kilo tashadi. Uchrading uydan.